Taksist masalasi. Taksist masalasida butun xalq ko'rdi, axborot maydoni qanday ishlaydi. Mana shuni aytib kelayotgan edik biz. Mana endi kelib janjal qilib urush qilgan bolalarni ham 100% ayblab, ya'ni aybdor deyolmayman. Ular o'sha честь im deyishi mumkin. O'sha opamni himoya qildim degan sabab ichidan qidirishi mumkin. Lekin ularni xatosi masalani mohiyatini o'rganmaganlikda. Bu joyda fitnani boshida o'sha opa turibdilar. Opa bilmayman endi, oilasida urushib qolgan bo'ldir kim bilandir. Uni kelib taksist bechorani muomalasi bilan chegaradan chiqargandir va ukasini qurbon qildi shu ayol. Ayolni bu mo'jiza sifatida ko'p e'tirof qilamiz-u, fitna sifatida ham ehtiyot bo'lish kerak. Payg'ambar alayhissalomdan sahih hadis bor, adashmasam Buxoriyda kelgan. "Man o'zimdan keyin ayol fitnasidan ko'ra kattaroq fitna qoldirmayapman" deganlar. Fitna degani imtihon ma'nosi bor bu yerda. Undan tashqari ayol ko'p narsalarni parokanda qilib yuborishlikka moyil bo'ladi. Yaxshi, taqvoli, Xudodan qo'rqadigan ayol haqida gap ketmayapti. Ko'ryapsizlar? 100% ayolda ayb, 100% tarbiya qilish kerak bo'lgan qizi edi. Qizini tarbiya qilib o'tir deyish kerak edi. Uni ham qilayotgan ishini oqlab, taksisi shantaj qilib, ukasini chaqirib, ukasini ham aldayapti. Va qurbon qilyapti. Alloh najot bersin. Men u bolalarni ham aytyapmanki, ayolni fitnasiga aldandi deyapman. Boshqa 100% qoralash tomoni tarafdori ham emasman. Lekin bu joyda taksistni aybi yo'q. Taksist bechora o'zi radarlardan qochib, shtraflarga tushmaslikka harakat qilib, kunlik endi shu taksist qancha pul topadi? "Voy, meni rizqimni to'sayapsiz" deyapti bechora. "Tushing" deyapti. Yo'q, muammoga tiqishdi.